Assalomu alaykum aziz muxlislar, Futbol Time kanaliga xush kelibsiz. Hozirda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga o'z minnatdorligimizni bildirib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Barchaga sog'lik salomatlik tilagan holda biz videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum qadrli Futbol Time obunachilari. Futbolchini top loyihamizning navbatdagi g'olibi ham aniq bo'ldi. Ko'plab muxlislarimiz o'zlarining to'g'ri javoblarini izohlarda yozib qoldirmoqdalar. Buning uchun ularga alohida o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolgan bo'lardik. Ammo ular orasida birinchilardan bo'lib Izzat Bagibekov ismli obunachimiz futbolchini topib g'olib bo'ldilar. Bu futbolchining ismi Mikhail Balik edi. Barcha obunachilarimizga ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. Futbolchini top loyihasi esa davom etadi. Bu futbolchi Manchester United jamoasi afsonasi. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni esa keyingi videoda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda yozib qoldiring va g'olib bo'ling. Biz esa hammaga omad tilagan holda davom etamiz. Mourinho Roma xo'jayinlari bir uyum axlat qoldirgan. Mourinho dildagini tiliga chiqardi. Roma bosh murabbiyi Jose Mourinho jamoadagi vaziyat haqida gapirdi. Ko'pchilik Roma ustidan kulyapti. Klubga egalik qiluvchi Friedkinlar oilasiga avvalgi xo'jayinlardan bir uyum axlat meros bo'lib qolgan. Hozirgi rahbariyat ularning xatosini tuzatish uchun juda katta mablag' sarfladi. Ular vaqt talab qiladigan loyihani amalga oshirish uchun sharoit yaratdi. Ustimizdan kulayotganlar esa cho'ntagini qappaytirib ketganlardir. Agar kimdir Mourinho norozi desa, bu yolg'on. Mourinho ko'proq o'yinchi olishni istayapti. Ha, albatta. U hamma kabi rotatsiya qilish imkoniga ega bo'lishni xohlaydi. Mourinho bir xil saviyadagi futbolchilarga muhtojmi? Xuddi shunday, lekin u noshukr emas. Friedkinlar va Thiago Pintoni hurmat qiladi. Mourinho hammasini tushunib turibdi, deydi Jose Mourinho. Ta'kidlash joizki, Roma Konferensiyalar Ligasi guruh bosqichi 3-chi turda Norvegiyaning Bodø/Glimt jamoasidan 1-6 hisobida qaqshatqich mag'lubiyatga uchragandan keyin Jose Mourinhoga tanqidlar ko'payib ketdi. Danilo Juventus Ronaldo ketgandan keyin yaxshilandi. Juventus himoyachisi Danilo Inter bilan o'yindan so'ng o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Eslatib o'tamiz, A seriyaning 9-chi turida jamoalar 1-1 hisobda durang o'ynashdi. Daniloning fikricha Juve hujumchisi Cristiano Ronaldo ketgandan keyin ancha yaxshi jamoaga aylangan. Biz bir necha yil oldin himoyaning juda yaxshi o'ynayotganini ko'rsatdik. Biz yaxshi ish qildik. Ronaldo ketgandan keyin Juventus yaxshilandi, lekin buyuk jamoalar hech qachon bu bilan to'xtab qolmaydi. Biz qilayotgan ishimizdan mamnunmiz. Lekin bizda o'sish uchun vaqt bor va biz faqat g'alabalar uchun intilamiz, deya Daniloning so'zlarini keltiradi DAZN nashri. Marselo qaysi klubga o'tmoqchiligi aytildi. Realdagi o'rnini yo'qotgan qanot himoyachisi Marselo qator jurnalistlarning xabar berishicha, futbolchi faoliyatini o'z yurtida davom ettirish niyatida. 33 yoshli braziliyalik futbolchi qishki transfer oynasida Fluminense'ga o'tishni rejalashtirmoqda. Ta'kidlash joizki, himoyachi va qurolli klubi o'rtasidagi amaldagi mehnat shartnomasi 2022 yilning yozgacha hisoblangan. Madrid jamoasi tarkibida Marselo 2007 yilning yanvardan buyon o'z faoliyatini olib bormoqda. Ispaniya chempionatining joriy mavsumida tajribali himoyachi faqat bitta uchrashuvda qatnashdi. Maydonda atigi 2 daqiqa vaqt o'tkazdi xolos. Scholes Pogba Manchester United'ga hurmatsizlik qildi. Manchester United afsonasi Paul Scholes yarim himoyachi Paul Pogbani kecha Liverpoolga qarshi o'yinda maydondan chetlatilganini tanqid qildi. Fransiyalik yarim himoyachi uchrashuvning ikkinchi bo'limida zaxiradan maydonga tushdi va oradan 15 daqiqa o'tib qizil kartochka olib, jamoadoshlarini ozchilikda qoldirdi. So'nggi mavsumlarda bu futbolchi jamoada sarosimaga sabab bo'ldi. Men Pogbani iqtidorli futbolchi deb bahslashmayman. Lekin uning jamoaga bo'lgan munosabati menga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. U maydonga tushdi va shunday qildi. Paul jamoadoshlarga hurmatsizlik ko'rsatdi. Unda tartib intizom yo'q, dedi Scholes. Eslatib o'tamiz, Manchester United o'z maydonida 0-5 hisobida Liverpooldan qaqshatqich zarba qabul qilib olgandi. Rudiger Manchester City, PSG, Juventus va Tottenham bilan muzokaralar olib bormoqda. Insider Gianluca Di Marzio Chelsea himoyachisi Antonio Rudiger qayerda harakat qilishi mumkinligi haqida gapirdi. Bilasizmi, Rudiger qaysi klubga o'tadi? Rudiger Juventus, Manchester City, Tottenham va hatto PSG bilan muzokaralar olib bormoqda. Ular hali ham himoyachiga muhtoj. Uning Chelsea bilan yangi shartnoma imzolashini tasavvur qilish qiyin. U to'rtta nomdor jamoalardan biriga o'tadi, dedi Di Marzio. Ko'ramiz, bu taxminlar qanchalik o'zini oqlar ekan. Koeman qachon ishdan bo'shatilishi mumkinligi ma'lum bo'ldi. Barcelona bosh murabbiyi Ronald Koemanning Kataloniya klubidagi kelajagi faqat bitta holatda xavf ostida qoladi.
Insider Ariel Dominikining yozishicha, agar Barsa Chempionlar Ligasi play-offiga chiqmasa, Kuman o'z lavozimidan chetlatiladi. Shu bilan birga insider Matteo Moretto'ning xabar berishicha, Kumanga jamoadagilar ishonmoqda. Conte klub rahbarlariga o'z shartlarini aytdi. Ko'rinib turibdiki, Ole Gunnar Solskjaerning Manchester Unitedga kunlari tugash ehtimoli bor. Manchester Evening News manbasining xabar berishicha, Manchester United hujayllari kelasi dam olish kunlari Tottenhamga qarshi o'yindan oldin Solskjaerni ishdan bo'shatish haqida jiddiy o'ylashmoqda. Norvegiyalikning o'rnini Antonio Conte egallashi mumkin. Italiyalik murabbiy APLga qaytishga qarshi emas, biroq Manchester Unitedga ultimatum qo'ygan. U klub transfer bozorida kimni sotib olishni o'zi hal qilmoqchi. Eden Hazard sog'lom, ammo Ancelotti boshqa narsani xohlaydi. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti Wenger Eden Hazard atrofidagi vaziyat haqida gapirdi. U 4-3-3 chapga yoki 4-4-2 hujumchining tepasida yoki orqasida o'ynashi mumkin. U o'ynashga tayyor, ammo muammo shundaki, boshqa futbolchini afzal ko'radigan murabbiy bor. Uning Madridda yulduz maqomi yo'q, chunki u juda ko'p jarohat olgan va asta-sekin tuzalib boradi. Ishonchim komilki, bu mavsumda biz Edenning eng yaxshi versiyasini ko'ramiz va u hozirgidan ham ko'proq o'ynaydi. Unda hamma narsa bor: sifat, motivatsiya, uchidash kerak. Lekin ba'zida shunday bo'ladiki, murabbiy boshqa o'yinchilarni afzal ko'radi, deydi Ancelotti. Rio Ferdinand Manchester United Liverpool uchrashuvi sababli kasalxonaga tushib qoldi. Manchester Unitedning sobiq himoyachisi Rio Ferdinand Mankunianliklarning Liverpoolga uchragan mag'lubiyatidan keyin shifoxonaga tushib qolgani ma'lum qilindi. 30 daqiqadan keyin meni shifoxonadan topishdi, deb yozadi sobiq futbolchi. Eslatib o'tamiz, Mankunianliklar o'z maydonida Liverpoolga 0-5 hisobida mag'lub bo'ldi. Holland 2021 yilda boshqa o'ynamaydi. Dortmundning Borussiyasi hujumchisi Erling Haalandning jarohati jiddiy bo'lib chiqdi. Bild nashrining yozishicha, hujumchining mushaklarida jiddiy jarohatlar paydo bo'lgan. Shu sababli u mashg'ulotlarda qatnashmayapti. U 6 haftadan keyin safga qaytishi mumkin. Demak, u 2021 yilda boshqa o'ynamaydi. Forward ushbu mavsumda Bundesliga'ning 6 o'yinida 9 gol va 3 assist qayd etdi. Ramos PSG uchun debyut qilishga tayyor. PSG markaziy himoyachisi Serxio Ramos bugun umumiy guruhda mashg'ulotlarga kirishadi. Manbaning xabar berishicha, 35 yoshli futbolchi jarohatidan tiklandi va to'liq mashg'ulotlarda qatnashishga tayyor. Ma'lumot uchun, Ramos erkin agent sifatida Parij klubi bilan 2 yillik shartnoma tuzgan. Xyustra, Hasanov, Sekeyra, Yo'ldoshova va Berdiyev ishlari qo'mitalarga oshirildi. Bu haqda UzPFL matbuot xizmati xabar bermoqda. O'zbekiston Superligasi 23 turdan o'rin olgan Sug'diyona Paxtakor uchrashuvidan keyin mehmonlar bosh murabbiyi Peter Xyustra o'z fikrlarini bildirib o'tdi va keyinroq mezbonlar futbolchisi Jasur Hasanov unga nisbatan javob qaytardi. Jasur Hasanov Peter Xyustraga nisbatan juda qo'pol fikr bildirdi. Bunda u shaxsning sha'ni va qadr-qimmatini kamsituvchi o'xshatishdan foydalandi. O'zbekiston Professional Futbol Ligasi bu kabi haqoratlarni qoralaydi. Shundan kelib chiqib, Hasanov masalasi UEFA Etika Qo'mitasiga oshirildi. Hasanovning bu xatti-harakatiga Paxtakor bosh murabbiy tomonidan bildirilgan fikr sabab bo'ldi. O'zbekiston Professional Futbol Ligasi murabbiylar fikrini hurmat qiladi, biroq bu borada ulardan chegaradan chiqmaslikni so'raydi. Shundan kelib chiqib, mehmonlar bosh murabbiy ishi ham Etika Qo'mitasiga oshirildi. Shuningdek, Superliganing mazkur turdan o'rin olgan Qo'qon 1912 Lokomotiv uchrashuvidan keyin mehmonlar bosh murabbiyi Mikael Sekeyra o'z fikrlarini bildirib o'tdi. O'zbekiston Professional Futbol Ligasi Portugaliyalik murabbiy fikrlarini hurmat qiladi va har qanday holatda ham uni reglamentga amal qilishga chaqiradi. Unga ko'ra, uchrashuv hakamlarini tanqid qilishga cheklov qo'yilmagan. Shunchaki hakamlik masalasida xatolar kuzatilgan bo'lsa, yozma ravishda shikoyat kiritilishi kerakligi va bu boradagi yo'l-yo'riqlar reglamentda o'z ifodasini topgan bo'lishi shart. Reglamentning 18-19-bandidan kelib chiqib, Sekeyra ishi intizom chorasi qo'llash uchun tartib intizom qo'mitasiga oshirildi. Coca-Cola Superliga 23 turdan o'rin olgan Andijon Nasa uchrashuv davomida mehmonlar bosh murabbiyi Ro'zixo'l Berdiyev reglamentga zid bo'lgan qator xatti-harakatlarni amalga oshirgan. Komissar bildirgisiga asosan Nasa ustozining xatti-harakatlariga tartib intizom qo'mitasi baho beradi. Ayollar Oliy Ligasining 23 turdan o'rin olgan Paxtakor Women Abbohor Women uchrashuvlariga hakam tomonidan qo'shib berilgan daqiqalarda mehmonlar uchrashuvni yakunlamay maydonni tark etgan. Shundan kelib chiqib, O'zBFL jamoa bosh murabbiyi Karima Yo'ldoshovaning litsenziyasini vaqtincha bekor qildi va uning xatti-harakatlarini tartib intizom qo'mitasiga oshirdi. O'zbekiston Professional Futbol Ligasi mavsum avvalida 2021 yilgi mavsumda O'zbekiston Professional Futbol Ligasi tomonidan o'tkaziladigan musobaqalar reglamentini taqdim etgan.
Sizda reklamet matni bilan elektron tanish imkoniyati mavjud. Bu futbol murabbiylarining fikr mulohazalarini hurmat qilamiz. Shu bilan birgalikda ular fikr bildirayotganga yoki biror xatti-harakatni amalga oshirayotganda etika normalardan chetga chiqmasliklarini talab etamiz. Reglament oldida barcha birdek javobgar ekanligini unutmasligi shart deya o'z fikrlarini va qarorlarini namoyish etgan O'zbekiston PFL matbuot xizmati.